Tarixdagi eng achinarli bitta eksperiment haqida sizga aytib bermoqchiman. U shunaqangi achinarli va shunaqa shafqatsiz bo'lganki, 2 hafta davom etish kerak bo'lgan eksperiment vaqtidan oldin 6 kun ichida tap-tap to'xtatib qo'yiladi. Qayerda bo'lgansangiz, Ivy League University, Stanford University ni psychology departmentini podvalida bo'ladi. Professorni, psixologiyadan dars beradigan professorni miyasiga bitta zo'r fikr kelib qoladi. Qani buni joyida tekshirib ko'rish kerak deydi. Psixologiya departamentida o'qiydigan, yaxshi o'qiydigan talabalarni terib oladi-da, qamoqqa imitatsiyasini yasaydi podvalda. Kimdir qamoqxonada qarovchi, nazoratchi bo'ladi, kimdir mahbus bo'ladi. Ular har xil rolda bo'ladi. Professor teoriyasi qani inson bajarayotgan rolidan kelib chiqib, uni xulq-atvori o'zgaradimi degan teoriyaga javob topish bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? 2 hafta davom etish kerak bo'lgan eksperiment 6 kunning ichida to'xtab, tarixda eng shafqatsiz eksperiment nomi bilan qayd qilinishiga sabab nima bo'lgan? Bu mana qarang, odobli, axloqli, madaniyatli, IQ'si baland talabalar ishtirok etyapti bu eksperimentda va o'sha talabalar o'zini hayvondek, I'm sorry, tutishni boshlashar ekan. Uni qal, buni qal deb bir-birini ustidan izdivatsiya qilib, aslida ularning roli nazoratchi ham emas. Ular shu muhitga tushib qolishganligidan keyin o'zligini rostdan ham o'sha rolni egasidek tutishni boshlashadi. Bu bizga nima haqida gapiradi deb o'ylaysiz? Haqiqatan ham insonni yaxshi muhitga joylar ekanmiz, u muhit albatta ta'sirini o'tkazadi. Va teskarisi, agarda insonni yaxshi xulq-atvorli insonni IQ'si baland bu Stanforddagi aqlli talabalar o'zini hayvonlarcha tutgan tasavvur qilyapsizmi? Agarda yomon muhitga yaxshi insonni qo'ysa ekan, ming afsuski, eksperiment shuni isbotladiki, insonlar ularni atrofidagi insonlar kabi bo'lib qolar ekan. Xulosa albatta o'zingizdan.